Bir qadam oldinga chiqsin, agar kim 15 yoshgacha pitsa yeb ko'rgan bo'lsa. Bir qadam oldinga chiqsin, agar kim 15 yoshgacha bolalar o'yingohida o'ynagan bo'lsa. Oldinga bir qadam chiqsin, kim 15 yoshgacha velosipedda bo'lsa. Bir qadam oldinga chiqsin, agar kim 15 yoshgacha har kuni maktabdan ota-onasi olib kelsa. Seni ham bir sinfingda olib kelgan har kuni. Bir qadam oldinga chiqsin, agar kim 15 yoshgacha ikkitadan oyoq kiyimi bo'lgan bo'lsa. Bir qadam oldinga chiqsin, agar kim 15 yoshgacha ota-onasiga yordam berish uchun ishlagan bo'lsa. Ехай,